Hop, Nexia 3 da ajoyib ish chiqib qoldi. Mana skorsi tablo yonib turgan bo'lsa, skorsga olishim bilan o'chib qolyapti. Neytralga qo'ysam yonadi. Yana D ga ursam o'chadi. Mana nega oldim yonadi. Xullas skorsga urilsa, o'chib qolaveradi. Mana parkovkada yonadi. Neytralkada yoki parkovkada yonaveradi. Buni asosiy aybi. Hop. Ushlab turing. Предохранитель mana chiqadi. Audio 2, ya'ni magnitofonniki narsasi chiqadi. Shuni mana shuni sug'urib, ikkinchi предохранитель ni sug'urib, narsa ana kuygan предохранитель. Mana предохранитель. Buni yangisini mana uchi uzilmagandan olib tiqib qo'yilsa, mana R ga olindi, Nega, yana D. Skors almashtirib ham qo'ysangiz ham bo'laveradi. Xullas, mana shu предохранитель eng pastdan o'ndan ikkinchisi mana shu предохранитель bo'ladi. Shu предохранитель kuyib qolsa, shu holat bo'ladi. Magnitofon ham o'chib qoladi.